Har hafta osh yeymiz a, sinfdoshlar bilan, kursdoshlar bilan, yana binasadoshlar bilan, hoji oshlarimiz bor, boshqa bor. Bitta narsani yaxshi bilaylik, azizlar. Mana shu har shanbalikda, oyda o'rtasida, oxirida yoki falon falon kunlarda yeyayotgan oshlarimizni to'planib olib, shu yig'inlarimizni eng savoblisi, ajrlisi haligi qarindoshlarni oshi deb qo'yadi. Eng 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 savoblisi, ajrlisi o'sha qarindoshlarni oshi. Nimaga? Siylaya ham bor tagida. Bugun amakim o'g'li qilib beryapti, keyingi oyga xolam o'g'li. Ana bir biridan xabar oladi: bormisan, yo'qmisan, holing qanaqa, ishing yaxshimi, tuzukmisan, xolam yaxshimi, ammam yaxshimi, tog'am yaxshimi, buni ana siylay rahm. Siylay rahmni bog'lashlik uchun bosilgan qadamlar deydi hadisda. Alloh taoloni nazdida bandani farz amallarga bosgan qadami bilan teng. Peshin o'qib kelay, juma o'qib kelay, hajni bajarib kelay yo zakotini berib kelay deb Ollohni farzini bajarish uchun qadam bosyapsiz, a? Ana shu bilan teng. Savobda, ajrda, Alloh taoloni huzurida mahbublikda siylay rahmni bog'lashlik uchun bosilgan qadamlar Alloh taoloni farzini bajarishlik uchun bosilgan qadamlar bilan teng. Ikkalasi Allohning nazdida eng mahbub qadamlar, bandani bosgan qadami deyiladi. Har hafta osh yeymiz a, sinfdoshlar bilan, kursdoshlar bilan, yana binasadoshlar bilan, hoji oshlarimiz bor, boshqa bor. Bitta narsani yaxshi bilaylik, azizlar. Mana shu har shanbalikda, oyda o'rtasida, oxirida yoki falon falon kunlarda yeyayotgan oshlarimizni to'planib olib, shu yig'inlarimizni eng savoblisi, ajrlisi haligi qarindoshlarni oshi deb qo'yadi. Eng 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 savoblisi, ajrlisi o'sha qarindoshlarni oshi. Nimaga? Siylaya ham bor tagida. Bugun amakim o'g'li qilib beryapti, keyingi oyga xolam o'g'li. Ana bir biridan xabar oladi: bormisan, yo'qmisan, holing qanaqa, ishing yaxshimi, tuzukmisan, xolam yaxshimi, ammam yaxshimi, tog'am yaxshimi, buni ana siylay rahm. Siylay rahmni bog'lashlik uchun bosilgan qadamlar deydi hadisda. Alloh taoloni nazdida bandani farz amallarga bosgan qadami bilan teng. Peshin o'qib kelay, juma o'qib kelay, hajni bajarib kelay yo zakotini berib kelay deb Ollohni farzini bajarish uchun qadam bosyapsiz, a? Ana shu bilan teng. Savobda, ajrda, Alloh taoloni huzurida mahbublikda siylay rahmni bog'lashlik uchun bosilgan qadamlar Alloh taoloni farzini bajarishlik uchun bosilgan qadamlar bilan teng. Ikkalasi Allohning nazdida eng mahbub qadamlar, bandani bosgan qadami deyiladi.